Assalamu alaykum aziz tamoshabinlar. Sağ salomat mısınız? Xonadoningiz tinch mi? Taqdirlarga har sonida sizlarga yaxshiliklarni ulashishga harakat qilamiz. O'ylantirayotgan savollarga javob topishingiz, xulosa chiqarishingiz bordi-yu, yo'ldan adashgan bo'lsangiz, o'zligingizga qaytishingiz uchun ko'zgu tutishga urinamiz. Bugungi hikoyamizni ham ana shu maqsadlarda sizlarga havola qilamiz. Ha, Jamshid, yaxshimisan, tinchmisan, o'rtoq? Nima gap? Bugun choyxonani esingga solay degandim. O'tgan safar hech kim ogohlantirmadi deb kelmaganding. Ha. Choyxona, ha, boraolmagandim o'tgan safar. Lekin Jamshid, bu safar ham boraolmayman-da. Shu desang akam mehmonga keladigan bo'lib qoldilar. Shunga bora olmayman-da bu safar. Bolalarga yetib qo'yarsan, xafa bo'lishmasin. Mayli. Keyingi choyxona belgilansa, xabarni beraman. Mayli, mayli, shunaqa qilgin. Sog' bo'l, xo'p, tinch bo'l, og'ayni. Bo'pti, xayr. Choyxona. A undan ko'ra nima ish qilyapsan? Ro'zg'oring butmi? Charchamayapsanmi? Kamchiliging yo'qmi o'rtoq deb so'ra. Ya bir yaxshi ish bor, ishlaysanmi deb so'ra. Choyxonaga balo bormi? Ey. O'rgildim choyxonangdan. Shu yoshga kirib hamma uyiga meva-cheva tashisa, men uyimga temir tersak tashiyman shekilli. Ha, sohib. Ha, Akmal yaxshimisan? Endi yaxshi desa ham bo'ladi. Xullas. O'zing tinchmi? Yaxshimisan? Tinchmi? Ishlaring bo'layaptimi? Nimalar qilib yuribsan? Kulgimi qistatdi. Hozir o'zimga o'zim gapirib turdim. Shu yoshimga kirib hamma uyiga meva-cheva tashisa, men qurib ketgur peshanamga. Temir tersak uyiga tashish yozilgan shekilli edi. Ha, xayollaring parishon. Ey, parishon bo'lmasdan bo'ladimi, sohib? Nima bo'ldi? Qish chiqar, qishdan keyin bahor kelar. Bahorga chiqsak, ko'kka chiqib ko'karib ketarmiz deb yurimman. O'zimni o'zim aldab. Ey. Bilasanmi? Maktabni bitirganimdan beri qoramoyga botib, cho'milib yuribman. Agarda hozirgi aqlim o'sha paytda bo'lganida yotib olib kitob o'qigan bo'lardim. Men ham chet elga chiqib o'zimni o'zim ko'rsatarmidim? Jaraq-jaraq pul topgan bo'larmidim? Unaq qilib temir tersak ko'tarib yurmasdim. To'g'risi chet el degan gaping juda boshqacha ta'sir qildi-da. Meni ham mana bu kunda kunimga ishlab topgan pulimda umuman baraka yo'q. Lekin sohib, odamlar o'sha Amerika degan joyiga green card emas faqat boshqa yo'llar bilan borishayotgan ekan. Uni boshqa yo'llari ham bor ekanda. Eshitdim. Sen ham eshitganmisan? Bir quloqimga chalingandek bo'ldi. Nima qilamiz? Bitta urinib ko'ramizmi? Balki. Nima deysan? Urinib ko'ramiz. Lekin yoshligimda onam doim aytardilar, bolam, sen bilan bizani peshanamizga itdek ishlab qora mehnatdan boyisan deganlar. Lekin mana shu gapni isbotini o'sha Amerikaga borib jaraq-jaraq pul topganini isbot qilaman. Mana. Xo'p, nag'lamiz. Agar seni tanish bilishing bo'lsa, bir og'iz yo'l yo'rig'ini maslahatini so'rab ko'r. Charchamadingmi? Yo'q, o'zingizcha. Qani oying? Choy olib kelishlar kerak edi hozir. Voy, mana keldim. Choyni ham olib keldim. Quy tomog'im qurib ketdi. Shu ishchi dedasi, avvalroq qilishingiz kerak edi. Ho, qo'ldan bergunga qush to'yarmidi? Mana bolalaringiz ham
Hadimi maktabga chiqishadi. Ularda maktab bozorligi bor. Undan tashqari mashg'ulotlari bor. Nimadir xohishlari bo'lib qolishi mumkin. Qachongacha bunaqa abgar ahvolda yashaymiz? Uning ustiga hadimi qish kelib qoladi, dadasi. Surishtiring, toping. Balki men ham sizdan ketarman. Ha, bolalarni ham olib ketaveramiz. Hujjat qilib, qonuniy yo'llar bilan ketishning iloji yo'q. Biz aylanma yo'llar orqali ketish haqida o'ylayapmiz. Toshkentdan shundoq samolyotda uchib, shundoq 12 soatdan keyin borib Amerikaga qo'nish haqida gapirayotganimiz yo'q, onasi. Nima qildi? Izingizdan so'qmoq bo'ylab bo'lsa ham boraman. Qanaqa boraverasan? Oson ekanda gapiraverasanmi? Sen bora olarsan, balki o'zasida bora olmaysan. Bolalarchi? Bolalarchi? Bular nima qiladi? Azobda qoladimi? Bittasi men ko'tarib olaman, bittasini siz olib chiqib olasiz. Nima muammo? Ey, tavba qildim, tavba qildim. Kuldirasan-da. Bolalarning kelajagini o'ylash kerak. Doim asabimni buzasan. O'zingcha ehtiyotkor ayolsan. Mani bo'ynimdan ip o'tkizib olgansan sen. Yo'q, men chet elga borsam, o'sha chet eldagi ayollar meni yeb qo'yarmidi? Men u yoqqa faqat pul ishlagani ketaman. Ey, odamzod, mana o'zingiz o'ylagin. Ertalab ko'zimni ochgan zahotim qora moyiga botaman. Ishxonaga boraman, moy quyaman, moy to'kaman, yana quyaman, anitga boraman, temir tersegimni olaman, bu yoqqa qo'yaman, olaman, bu yoqqa qo'yaman. Umuman ham shu temir tersegini u yoqqa bu yoqqa qo'yish bilan o'tib ketyapti, ey xotin. Nahotki tushunmaysan sen. Namuncha noliysiz. Topganingiz ro'zg'orimizga yetib turibdi-yu, sizga yana nima kerak? Kimga ishonib ketmoqchisiz? Bizni kimga tashab ketmoqchisiz? Nima deganing bu? Men birga ketamiz. Voy. Birga ketamiz. Siz hazillashyapsizmi? Biz hech qayerga ketmaymiz. Uf, qanaqa xotin ekan, na issiqqa ko'nadi, na sovuqqa ko'nadi bu. Ketmasang o'zim ketaman. Ketmasang o'zim ketaman. Okey, hozir o'shatda. Hozir bir og'iz telefon qilaman, hozir gaplashaman. Hech bo'lmasa aylanma yo'l bilan o'sha yerga yetib olaman. Yetoba. Ovqatingizni yeyman desku. Yemayman. Mana shu ovqatni borib chet eldan qachonki kelsam, o'shanda yeyman. Chundina ungacha tegmagin qo'lingni, urmagin. Yo, buni opasi aytib tursin, na ukasi bir xabar oladi bular. O'zim qo'ng'iroq qilmasam, birontasi qilmaydi. Alo, Ne'mat? Assalomu alaykum, pacha, yaxshimisiz? Bormisan, ey ukam? Bu ovozingni eshitadigan kun ham bor ekan-u, ha? Bitta opam bor deb xabar olmasang, ha? Bir qo'ng'iroq qilmasang, ha? Yo, o'zim qo'ng'iroq qilishim kerak senga. Hozirgina mana opam bilan ovqat ustida o'tirganimizda seni yo'qlab qoluvdi. Bir eslab qo'yaydi udim. Yaxshimisan? Ha, uzr, pacha, ishda telefon ishlatish mumkin emasdi. Ishdan keyin ozroq charchab qolamiz, shunga vaqtim bo'lmagan. Opamga telefonni berasizmi? Ha, opangga beraman, shoshmay tur. Shoshmay tur, sen bilan bir o'zi gaplashadigan gapim bor edi. Menga qara. Shu haligi men ham senga o'xshab Amerikaga bormoqchiman. Bunga opang ham rozi bo'lib turibdi, uka. Menga qara, shuni bir yo'l-yo'riqlarini o'rgatsang, yo bir chaqirsang, bir borib o'sha yerda ishlab kiramasmidim? Ha? Keyinchi haligani, hali green kartani yutish qachon yutaman deb poylamasdan, shuni haligi aylanma yo'llar bilan bir boshqa yo'llar bilan borish imkoniyatlari, yo'llari bor ekan-ku. Shularni o'rgatmaysam, yo'q bormi shunaqasi? Endi pochcha, Meksika orqali kelishi mumkin deb eshitganman, lekin maslahat bermayman. Qiynalasiz-da, firibgarlarning qo'liga tushib qolsangiz, tamom bo'ldim deyavering. Xo'p, menga qara, xo'p. Mayli, unisini qo'yib tur. Hech bo'lmasa o'zing mana viza berib turib chaqirsang bo'ladi-ku. Meni hujjatlarimda ham kamchilik bor. Viza bilan chaqira olmayman-da. Ha, hech bo'lmasa biron bir yo'li bor deb qanaqa mijg'o bo'lasan sen o'zi? Ha? Yo, mana tushuntirsa bo'ladi-ku, opangga o'xshab chaynalavermasdan, kam.
nimet bo'pti. Menga qara. O'zi shu bugun to'g'risi yomon asabiylashib turibman. Ukajon, shu Meksika orqali qanaqa qilib bo'lsa ham o'tsam bo'ladimi o'sha yerga? Ha? Bo'lsa, ko'pchilik shunday qilyapti, amallasangiz bo'ladi. Lekin nihoyatda ehtiyot bo'lishingiz kerak. Yo'l juda xatarli. Bo'pti. Salladan bir narsa so'ra bo'lmaydi, sandan ham, opendan ham. Men opengga beraman. Xo'p. Menga qara. Shu ukam meni yo Amerikadan ajratyapti. Yo pul bergiz. Xuddi men undan pul so'rayman. Yo buni borib ishini tortib olaman. Yomon bir sekra gapiring. Alo. Assalomu alaykum, opa, yaxshimisiz? Ha, ukajon, va alaykum assalom. Sizsiz, ishlaringiz yaxshimi? Ha, yaxshimisan? Jiyanlar hammasi yaxshimi? Yaxshimisizlar, tuzumisizlar? Yaxshi keldinglar. Nah kelgan ekman. Bu tez. Ha? Uyqu yo'qmi? Xuddi o'zlarida uyqu bor deb gapiradi. Gapirma. Tinchmi nimaga? Tinchmas, menga qara, kech shu ayollar bilan maslahatlashmasdan o'sha ishni o'zimiz boshlab qo'yaylik. O'sha mashinaga keldik, ishon. Ke. Hozir kelinini ukasi bilan ham gaplashdim. Uni qo'lidan ham hech narsa kelmaydi. Shu ishni o'zimiz qilaylik. O'sha Meksikaga aylanma yo'l bilan o'tadigan bironta bir odamni o'zimiz topaylik. Topamiz. Seni u kenayi ko'mayotgan ekan. Bizda boshqacha. Kelining kechki ish qibos. Keyin anu telefonida o'sha Meksika orqali o'tgan yigitlarni videosini ko'rdik. Hech qanaqa muammo ko'rmadim yo'qda. Men ham shuni aytaman-da. Ha? O'tib ketishgan, yuzlarini ham bir mazza qilib yurgani ko'rinib turibdi. Anu nima deydi? Chakalak zorlardan o'tarmishmiz. Yana nima edi? Timsohlar vodiysidan o'tarmish. O'tgan o'tib ketdi, o'tib ketmagan timsohlarga yem bo'larmish. Bu mag'ur gaplar bular hammasi. Yosh bolaga ertak aytganga o'xshaydi. O'zimiz harakat qilamiz, o'tib ketamiz. Assalomu alaykum dadasi. Yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Charchab qolmadingizmi? Ya, men charchadim. Mana, bor. Qaray. Buni qo'yib turing. Siz aytmasangiz ham, hammasi bilan o'zim shug'ullanib qo'ydim. Nima bilan shug'ullanding? Xullas, shunday firmalar bor ekan, o'zlari olib borib joylashtirib, keyin qaytishar ekan, hech qanaqa muammo bo'lmas ekan. Rostdan. Ha. Nima, qonuniy yo'l bilan olib borishar ekanmi? Qonuniy yo'l bilan hech qayerga bora olmaysiz. Nima dedi? Ha, Meksika orqali olib o'tishar ekan. Amerika chegarasidan o'tkazib qo'ygandan keyin sizni ish bilan ta'minlab, rozi-rizoligingizni olib, keyin qaytishar ekan. Qarang, ishlab topgan pullari halol ekan dadasi, tushunyapsizmi? Ha, ana qarang, o'zlarini yana 3 ta telefon raqamlarini ham mana olib qoldim. Yaxshi. Qani? Qo'ng'iroq qilchi. Kimga? Yo, raqamlariga mengami? Ha. Ajoyib savollar berasan-e? Ha, o'zingiz qilasiz deb o'ylabman-da. O'zim gaplashaman, ter. Bunisi o'chiq ekan. Bo'lmasa ikkinchisiga ter. Mana qilyapman. Yaxshi bo'lardi. Agar o'xshab qolsa zo'r bo'lardi. Nima ishlamayaptimi? Nimani o'ylaysan, ishlayaptimi, ishlamayaptimi? To'xtang, yarabdi raqam bor-ku. Bu ham o'chiq ekan. Shu bilasanmi, bitta maqol bor. O'xshatmasdan uchratmas deb. Shu topgan kompaniyalaring ham o'zingga o'xshaganroq. Xafa bo'lmagin. Qani bu nomerlar ishlamaydi? Bir tinga qimmat. Firibgarlar.
Şunca hapsalan pırkıladı bunların. Yok mu, yok mu? Rantası cevap vermedi mi? Yok olmasa yok olsun. Bu. Kuvvet tügep koygendir. İrtigi yanar belki. Evir gildim kuvvetiden. Tügep koladigen. Siz öyle kıldın. Çay koy, karnım aç. Çay. İş öyle yana koy. Ha? Ne oturursan? İctimai tarmoqda Amerikani orzu qilgan hayot bo'lgan. Hop, berib tur bir ko'ring. Sabr qiling. Savol tashaganman, shuni javobi kelgan. Hop, men o'zim senga o'qib beraman. Berib tur. Siz o'zingizga ko'nglingizga tegish mumkin, qo'ying. Berib. Bu o'zingiz sabr qiling. Ayol kishi telefonni bekitib kim bilandir gaplashyapti deganida, shunaqami? Yo, shunaqami? Voy, bu nima deganingiz? Ham ber bo'lmasa, nima qizg'anasan? Ben o'zim o'qib beraman senga. Xo'p. Savolim shunday. Turmush o'rtog'im meni aylanma yo'llar orqali Amerikaga olib ketmoqchilar. Qanday maslahat berasiz? Ha? Xo'sh. Javoblar qanaqa ekan? Qonuniy bo'lmasa bormang, timsohlarga yem bo'lasiz. Mana. Amerika orzusini o'zimizda ham ko'rsa bo'ladi. Issiq joyingizni sovutmang. Xo'p, Meksikadan o'tgan taqdiringizda Amerikada hujjat tayyorlay olmaysiz. Yaqinda shunday yangi qaror chiqadi deb eshitganim bor. Erkak va ayollar chegarada alohida o'tishadi. Ayollarni politsiyachilar qiynashadi, xo'rlashadi, hatto zo'rlashadi ham. Chiroyli ayollarni atay chegarada olib qolishadi. Erkaklarni esa sotib yuborishadi. Qanchadan-qancha oilalar shuni deb ajrashib ketishyapti. Ey, bunaqa safsatdan narsalarni o'qib nima qilasan boshingni og'ritib, a? Qo'ysang-chi. Nima qilasan? Hozir shu gaplaringga ishonding desan, a? Shu gaplarga ishonasan-da, shu gaplarga ishonib sen meni yo'ldan urvasan. Shunaqa ham o'sha g'ibati dugonalaringga aytib qo'ygan. Meni bu yo'ldan qaytara olmaydi. Xo'pmi? Qo'y telefonni. Titmagan. Şu yerde hem yaxşı yaşayabımızgı axır. Bir oğudan xavotir olmaylar. Bu işi birinci mette qilayotganimiz yok. Green card kaçan yutarkımında sargayıp kutub oturgandan ko'ri en zor yolu şu. Xullas, biz aytgan vaqtga tayyor bo'lib tursanglar, boshqalar bilan birgalikda ko'z ochib yumgunimizcha bir pasta sehrli diyorda bo'lamiz. Demak, qancha bir 4-5 kunda yetib olamizmi? Akmal, ko'z ochib yumgunimizcha deganim bu 4-5 kun degani emas. Ko'proqmi? Sen dunyoni boshqa chetiga ketyapsan. Tushunyapsanmi? Xullas, Amerikani chegarasigacha borishing uchun mana men kafilman, kafolat beraman. Bu yoqdan ko'ning xotirjam bo'lsin. Lekin u davlatga kirish oson bo'lmaydi. Men va'da berdimmi? Bajaraman. Ko'ning xotirjam bo'lsin, xo'p? Faqat ozgina sabr qil. Ha. Agar ozgina sabr qilsak, to'g'ri Meksikaga uchamiz-da. Yo'q. Yo'limiz sal olisroq. Qancha? Bu yerdan chipta olib Istanbulga boramiz. Istanbuldan keyin Madridga uchamiz. Madriddan keyin Nikaraguaga uchamiz. Bu yerdan keyin Gvatemalaga o'tamiz. Keyin suv transporti orqali Gondurasga o'tamiz. Gondurasdan keyin Meksika. Qarabsizki, bu yog'i Hello, Amerika. Shuncha yo'ldan yurib, keyin qara qancha davlatlarga borarkanmiz. Ha, Amerikaga o'tadigan yo'lni hamma ham bilavermaydi. Meksika orqali o'tadigan yo'lni faqat biz bilamiz. Shuning uchun bu yoqdan xavotir olmanglar. Sizlarni Amerika chegarasidan o'tkazib qo'yamiz. Hujjatlarni ham hammasini rasmiylashtirib beraman. Xo'p.
keyin to'rt tomoningizlar qibla. Amerikani xohlagan shtatiga o'tib, bemalol ishlashingiz mumkin. Ha. Faqat azgina chiqimidan qochmasanglar, yaxshi boyvachcha o'rtoqlarim bor. Soqqani tegida ishlaydi. Agar xohlasanglar, o'shalarni oldiga tashab kelaman. Yaxshi bo'lar-da. Shunda tushunarli. Endi anaqa qancha bo'ladi bizdan xarajat? Ha. Bu yog'iga kelsak, 2 pochka. 2 pochka bu o'zimizdan so'mda yo 100 ming tala, 200 ming tala topamiz. Topamiz. Nima uchun bu do'sting sodda bo'lmasa? Qog'ozda dedim. Ha. Shunda 2 pochka, 2 pochka qancha bo'ladi? 20 ming dollarmi? Shunaqa. 20 ming. Shunda 20 ming dollar har bitta odamgami yo ikkalamizga 20 ming dollarmi? Sal tushuntirib gapiring. Har bitta odamga. Menga qara. U pulni yo'qda 2 oyda chiqazib olasan. Qolgani faqat o'zingni foydang uchun ishlaysan. Xo'sh, borasizlarmi? Men majburlamayman. Meni odamim juda ham ko'p. Xohlasanglar shu. Yo'q, endi gap biz borish bormaslikda emas. Yo'q, to'g'ri, lekin aka ancha katta pul ekan. Shuni hozir qanaq topamiz deb. Yo, baribir harakat qilamiz. Biz o'ylab ko'ramiz bo'lmasa, hisob. Rahmat. Bir o'ylab ko'ramiz, lekin borish niyatimiz bor. Borish niyatimiz bo'lmasa, albatta bu yoqqa kelarmidik. Faqat tezlashtiringlar, bo'ldi. Agar sizlar bormasanglar, o'ninglarga boshqa odam kutib o'tiribdi. Bo'ldi, bo'ldi. Biz harakat qilamiz. Rahmat. Sog' bo'linglar. Rahmat. Rahmat. Xo'p. Kunni issiqligini qara. Ha, yondiryapti. Asabiylashayotganimga undan battar is ketyapman. Kishi boshiga 20 ming dollar dedimmi? Yo, qatdan topamiz bunaqa pulni. Shok. Men dunyo xaritasida hali ko'rib ulgurmagan nomini topolmagan davlatlarning nomini aytdi. Xo'p, menga qara. Turkiyani bilaman, Madridni bilaman, Gandurasini qayerdan bilaman men. Yetag'im ani kengisi bor, esimda ham nima? Gvatemala. Gvatemala dedi, keyin Gonduras dedi, keyin Meksika dedi, keyin Amerika dedi. O bu bir oy vaqtimiz ketadi menimcha yo'lda. Shunaqa o'xshaydi shekilli, ayniqsa haliga changalzor, tumsoqlarni eshitsam yuragim battar orqaga tortib ketyapti. Qo'y, gapirmagin shularni. Bir ishni boshladikmi, oxirgacha olib boraylik endi. Cho'chimaylik. Shu tumsoq nima dedi? Yana ilon, chayon, balo battarlari bizni hamla qilamiz deb kutib o'tirmagandir. Shuncha odam boribdi-yu. Shamol bo'lmasa daraxt uch qimillamaydi. Shu gap chiqqanmi, demak odamlar borgan. Murod maqsadiga yetgan. Biz ham boramiz. To'g'rimi? Bor, to'ppa to'g'ri, borishga boraman. Hozir boshim ishlamay qoldi. Men aqlim ishlamay qoldi. Nimaga degan? Kishi boshiga 20 ming dollar dedi. O'rtoq, menga qara, men shu yoshimga kirib hayotimda 5 ming dollardan oshig'ini ushlamaganman qo'limga. Men 5 ming ham ushlamayman. Hatto mana shu mashinamni sotsam ham 3 ming dollar bo'ladi. Qolgan 17 ming dollarni qayerdan topaman men? O'lib ketgan buvimni go'riga boraymi? Kimga borib dedim aytaman. Lekin borish kerak. 20 mingdan tashqari yana qo'shimcha o'zingizlar bilan pul olinglar dedi. Men o'zi 20 ming dollarni eshitib kapalagim uchib ketdi, yana qo'shimcha pul olarmishmiz. To'g'risi o'zim ham boshim qotgan. Shok bo'lib qoldim, bilmayman. Men qattam bo'lmasam, pul topmasak bo'lmaydi. Akmal, bu narsani sotish kerakmi? Unaqa desa sotadiganim
Hiç nesem yok. Sende maşine, bende maşine yok. Hayır ama. Bitti o siz emez. Oylevi kitamız diken mi deyin? Merhamet. Birge kitamız. Sizden şu gelmeyin ki asıl var mıyın? Hani mege asıl bu olmasa? Siz evvel bağırıp cahileşersiniz. Kim bizi çakırarsınız? Biz artıyızdan yetmalarımızdır bu oylepmen. Yok. Birge kitamız. Benim bağıramayın. Bitti o siz topkeniz mi buladı? Koldan bir gün kuş duymaydı. Benim geplarım mas bu. Seni geplarım. Birge kitamız. Hı? Maşakkatını hem birge kuramız. Fakat Amerika demez. Hemen cahide hem. Biz erkeklerle asan emezliğini bulup koyduğun. Yerden süpürü almayız pullu. Kurasan o şiddet hem. Uzun gözlerim bile. Ah hop yol uzakta. Ballarını birge alsaydık. Onlar sarsan buladık o. Sen yapır yapsam şu yapmanı. Bittesini siz kurtar olasız. Men apçıla olamam bittesini. Tanış işlemi yaptım şu yaplar senge. Yok, bolla var mıydı? Yaxşı. Bormasa yaxşı. Bo'lmasa oyinlarnikiga tashlab ketamiz. Qaynanamnikiga. O'zimiz ketamiz. Bo'ladimi endi? Ko'ngling tinchidimi? Menga qarang dadasi. Xo'p. Hech bo'lmasa uyimizni sotmaylik. Xo'p. Bo'ldi onasi. Sotmaymiz. Uyunu umuman satmıyımız. Bu mesele nemanı satamız? Nemanı satamız? Yo, pullu katta olamız. Ha, kimden sorayımız? Bir, 50.000, bir. Bunge babır siz ikileyem, ben ikileyem razı buluşmaydı. Nema kılış kereyi, Hamide, nema kılış kereyi. Maşınlığa yaşa bu ötüke çıkereyim mi? Meniyem bir adamlarla okşam, da kukrağımı kerip yaşakım keledi. Ne arzu havaslar bulan ha? Naye qara. Odam topdim. Aytilgan joygacha indamay olib borib qo'yar ekan. Yana nimadan qo'rqasan? Ha? Men shunchaki eshitganlardan emas. O'z ko'zi bilan ko'rgan, quloqi bilan eshitganlarga ishonaman. Yo davlat tomonidan olib ketilsa ham mayli edi. Siz aytgan odamlar na hujjati bor, na bir kafolati bor. O'zbekistondan olib chiqib ketadi, keyin narroqqa borib sizni tashab ketadi. Kimsasiz joyladi. Ey, bular o'z ishining ustasi. Nechtasini o'sha qo'yib borib joylashtirib qo'ygan ish bilan. Xo'p, qayoqdagi gaplarni gapirasan, ey? Xo'p, siz ko'rdingizmi? O'sha borib ishlagan odamlar bilan gaplashdingizmi? Sen qaysi kallar bilan gapiryapsan bu gapni? Bular o'sha olib borib joylashtirib qo'ygan odamlar bu yoqqa qaytib kelmagan hali. Mazza qilib o'sha yerda ishlab yashab yuribdi. Va ayol kishiga gap bo'lsa bo'ldi, borib gaplashing dedi. Mamma kallingni o'ylab gapirgin. Mayli. Ketsangiz ketavering, o'zingiz keting, lekin men ketmayman. Jonimni xatarga qo'ymayman, tushundingizmi? Nima? Hali sen meni bormayman deb ham kuydiryapsanmi sen? Ana qo'shnimiz Akmalli xotinini qaragin, birga ketyapti o'shalar. Yo, men o'sha yerga borganda yana ulardan qo'lim kaltalik qilsinman. Hiç kanakası ki, birge ketemiz mi? Ketmeyim ben. Ben yakarım. Hop, birge ketmesi, onda bitti şartım var. Karımda şuruklarıyla, bana 25 bin dolar topu verirsen. Yap tamam ve selam. Siz pız deme bana, öyle bir yapır o ben. Bunu mu diyeceğiniz? Kaysi yüzüm bile bari pul sorayım ha, uyalmıyorsunuz mu? Tushuntirasan. Nasib bo'lsa erim o'shaqa borib joylashib oladi, ishlab hammasini uzadi. Uzog'i 2 oyda uzar ekanlar deysan. Bo'ldi, gap tamom va salom. Ortiqcha gap so'z kerak emas. Keyin borib joylashib olsam, seni ham chaqirib olaman. Men bormasa ekanman deb hech ham xursand bo'lmagin, borasan. Bir işini başladın mı? Korkalıyı kılış kere emez. Korkalıyı kıldın mı? Vakti yutkızasın.
Vakt degani bu pul. Bu degani puldan ham ayrilasan. Demak, Ikrom aka, siz o'zingiz bizga boshchilik qilib borasiz-a? Agar cho'chayotgan bo'lsanglar, xavotir olmang. Men sizlar bilan birga yuraman. Xullas, bugun tunda Istanbulga uchamiz. Aeroportda bir kun dam olib, keyin Madridga uchamiz. Madriddan keyin bizni naqd 14 soatlik okean ustida sayohat kutyapti. 14 soat? Ha. Keyin Nikaragua davlatiga yetib boramiz. U yog'iga bir qadam qoladi. Shunda chakilik zorlardan o'tmaymiz-da, ya, shunaqa? Ha? Ukam, shunaqa ortiqcha savollar ko'p berar ekansan. Yuridan ham olgan ekan-u o'zi. Yo'q, aka, siz noto'g'ri tushunmaysiz. Biz shu yoshimizga kirib hali chet davlatda chiqarabini ham ko'rgan emasmiz. Endi xavotir olganim uchun demoqchi bo'lganim, mening farzandlarim hali yosh. Shunga xavotir olib so'radim chakkalayzorlardan o'tmaymizmi deb. Ha? Bolalaringni xotiningga tashlab kelibsan-ku, ha? Ana, Akmaldan o'rni olsang bo'lmaydimi? Ana, ayoli bilan birga keldi. Erkakchi bunaqa qo'rqoqlik qilmaydi. Xullas, pulni uzatinglar. Mana bu yerda o'sha aytganingizdek. Hammasi sanalgan, shu siz aytganingizdek. Hammasi sanalgan, ha? Sanalgan. Xohlasangiz sanab ko'ring. Lekin mayli, keyinroq sanab olaman. Let go, let go. Let go. Qat. Bu ham let go deydi. Lekin yo'limiz oxiri ko'rinmaydi. Akmal, ozgina qol, ozgina qol. Ehtiyot bo'l, oyog'ingga ehtiyot bo'l. Sekroq yuringlar. Sohib. Ha. Sekroq yuringlar. Biz ikki kishimiz, esinglardan chiqmas. Ehtiyot bo'l. Ehtiyot bo'l yo'llaring. Ehtiyot bo'l. Nima u? Yo, o'zi nimaga bekinib yuribmas? Ha? Sekin jam. Shu yerda to'xtaymiz, dam olamiz. Mayli. Yaxshi bo'ladi. Oyog'ing yaxshimi? Narsa kerak. Sekinroq. Ehtiyot bo'l. O'tirib olsin chetga. Biz hozir Nikaraguadamiz. Qayer? Ha. Mana shu o'rmonni kesib chiqsak, suvni bo'yidan chiqamiz. Erta sahar tongda bizni o'sha yerda kutib olishadi. Keyin aeroport tomonga o'tkazib qo'yishadi. Tushlikdan keyin Gvatemalaga uchamiz. Tushundilaringmi? Hozirchalik faqat shu yerda dam olamiz. O'zi, bu yo'l oxiri bormi? Bor. Namuncha besabrsan. Nimaga bunaqa bekinib yuribmiz? Menga qara. Sal sekinroq gapir, o'tir. Chegarachilar ko'rib qolmasinmi seni? Hammamiz seni qo'lga tushirishadi. Ehtiyot bo'l. Ikrom aka? Ha. Bu yerda anu ilon, chayon, yana nima edi? Bo'ldi qildida. Bunaqa narsalar yo'q bu yerda. Aniqmi? Aniq yo'q. Amerikani ko'rsam, pul topsam bu qiynalganlarim esimdan chiqib ketar. Nima dedi Akmal? Bilmadim. Amerikaga borsam oson emas ekan. Ertaga jaraq-jaraq pul topsa, shunaqa yurganlarimizni eslab rosa kulsak kerak. Qolganlar qani? Hech kim ko'rinmayapti-ku. Ha? Qolganlar shu yaqin atrofda.
Xavotirami? Suv ichim narsa yuvolaring. Ishtaha bo'larmidi shunaqa paytda, Ikrom aka. Suv bo'lsa suv de. Az kaldı, az kaldı. Hamide az kaldı. Ham ham, non? Ham ham? Yes, yes. Yes? Ey Xudo, o'zing sabr ber. Finish. Ha? Only one time, one minute. Ha. Yaxshi ham bolalarimizni olmaganimiz. Ber. Bo'ldi, charchading. Ushlab ol. Ayya qarang, o'zi dam olamizmi, yo'qmi? Jim. Jim ketsin-chi. Nima jim? Ikki haftadan beri buni tuzuq quruq gapirganimiz yo'q. Yorilib ketaman men. Sohib, juda ham baland gapiryapmiz. Menga qara. Oz qoldi, ozgina sabr qil. Bugun qayerdamiz? Sabr. Gandurasgacha bir kunlik yo'l qoldi. Agar o'sha qachon yetsak, bu yoqqa bizni qayiq topib ketishadi. Ikrom aka, ertaga qayiqchilarni tuzukrog'ini chaqiring. Anu, o'tgan safargisiga o'xshab, ko'zini ayollarga ona kula qiladigan emas. Gapirish. Odam ko'rmaganga o'xshab. Ko'zini o'yib olishimga sal qoldi. Yaramaslar. Akmal uni basharasini ko'rib, o'zim vahimaga tushib ketdim. Xuddi kinoladigan apachi hindularga o'xshaydi. Uni ko'rib men qo'rqib ketdim, xuddi bizani o'ldirib qo'yadigandek. O'zi bu sarson sargardonlikni chek-chegarasi bormi? Menga qara, sohib, hamma jim ketyapti. Nega bunaqa besabrsan, ha? Ey, sabr qilmayman. Ey, sabr qilmayman. Ey, bilganimda kelmasdim shu yoqqa. Bola chaqamni bag'rida o'tirgan bo'lardim. Mazza qilib, qoramoyimga botib. Sohib, do'stim, iltimos. Endi yarim yo'lda hammamizni tushkunlikka tushirmagin. Oz qoldi, deyapti-yu. Xo'p, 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 jim bo'ldim. Xo'p, bo'ldi. Tez orada orzularimiz amalga oshadi. Bo'pti, anu, kandurasimi, gandurasimi qatta o'sha? Cherchakagina. Agar yana mana shunaqa ming'illaversang, sen tumsoqlarga yem qilaman. Please. Please, let's have time. Let go. Let go. Yaxshi, suvimiz qolmadi, ya? Bor. Yura qol. Ozgina sabr qilaylik. O'zimiz suv topdik. Bu yon faqat. Nima deydi? Let go, let go derkan faqat. Bola qo, yur. U o'rganib ketgan. O'zga yurtda. Ay, dam olib o'tirishga nima yetsin. Xudoga shukr. Bir oy deganda Amerika chegarasiga ham yetib keldik. Ha, nimasini aytasan? Kinolarda ko'rganim. Qo'rqinchli o'rmon. Chekalak zor. Kimsasiz cho'l. Vahimali odamlar. Bularni hammasini o'z ko'zim bilan ko'raman deb o'ylamagandim. To'g'risi bilan ko'rgandim. Bo'ldi. O'lib qolaman deb o'yladim. Gapirma, kerak. O'zingni bos. Endi boshimdan zar sotsa ham bunaqa aylanma yo'l bilan yurmayman. Tinchgina hujjatimni qilaman-u. Tinchgina ishlashga ketaman. Anu qanaqa hasharot? Yo'q. Jiddiy aytyapman. Qo'ysangchi, qo'ysangchi Akmal. Buklanib oldi, qani? Men ham anu timsohlar ko'p joydan o'tganimizni hech ham unutolmasam kerak. Omadimiz bor ekan, sohib. Agar ular bizni qayg'imizga sakrashni, agar birontamiz tirik qolmasdik. Meni hozir o'tirgan joydan ham qo'rquvim bor.
İlon, çayon, zaharlı örgümçeli bolsa çı buyurdu. Kenay, bunaqa gaplarni gapirma. O'zi. Ana Ikrom aka ham 3 kunda kelaman deganda. Sohib? Haqiqatan. Qani ana Ikrom qayilib qolmadimi? Men vaqtni farqiga bormayapman. Qancha vaqt bo'ldi o'zi yo'qligiga? U bu narsa yeb qo'ymadimi-ku uni? Astag'firlo deng dadasi. Yo'q ana u. Manga qara. Ikrom qani? Ikrom, I don't know, is your friend, yeah? I don't know. Qanaqa mani friendim, sani friendingku. Sohib, tur o'rningdan. Tur. Yur. Qidirib kelamiz, yur, mana sulkasini olib qol. Yur. Yur. Oxiri baxayr bo'lsin-da. Sohib. Shu yerdamiz. Nima bo'ldi? Yo'q. Yo'q. Hatto yerda yo'q. Boshqa guruh rahbarlari ham yo'q. Ular ham bizga o'xshab hammasi axtarib yuribdi. Bu yerda bir gap borga o'xshaydi, Hamida. Endi maqsadimizga yetadiganda shunaqa bo'ldim-a. Balki hujjatlarimizni rasmiylashtirayotgandir. Unaqa yomon xayolga borib yurmaylik. Sohib qayerda rasmiylashtiradi? Qayerda bu yerda hujjat rasmiylashtiradi, o'ylab gapiryapsanmi? Men aniq bilaman. Ular qochib ketgan. Xumpar qovoq miya. Menga aytishgan deya. Ularning ko'pchiligi firibgar bo'ladi. Sizlarning uzog'i bilan Meksika chegarasigacha, o'sha Amerika bilan Meksikaning chegarasigacha olib borishadi. Undan keyin qochib qolishadi deb aytishgandi. Ishonmagandim. Shu yergacha hushyor bo'lib qarab keldik, sohib. Lekin mana qara, baribir bizni cho'chirib ketishdi. Yaramaslar. Aytgancha ana u qani? Kim? Haligi. Sen yoningdagi. Birga izlashga ketuvdinglar. Qora tanli. U bilan Ikromni qidirishda ikkiga bo'linamiz degandik. Nima u hali kelmadimi? Sohib. Bizi haqiqatdan laqillatishdi. Ular sumkasi ham yo'q-ku. Mana emas, menga qara. Akbar. Bu yo'g'iga o'zimiz harakat qilamiz. Buloqqa ol. Sumkalaringni olsang tez-tez. Buloqqa chegaradan o'zimiz o'tamiz, demoqchi. Endi boshqa ilojimiz yo'q. Yur. Bolam, kuyovdan xabar bormi? Yo'q, oyi. Bugun 3 oy bo'ldi. Na xat bor, na xabar bor. Ha, ularni olib ketgan firmadagi odamlar bilan uchrashmadim. Uchrashdim. Biz Amerikagacha o'tkazib qo'ydik. Agar yana qo'shimcha pul to'lashganda hujjatlarni rasmiylashtirib, ishga joylashtirib berardik deyishdi. O'sha yerga borgandan keyin, yana ular xarajat qilishmaydimi? Bilmadim, oyi. Nimagadir ko'nglim notinch. Ukamga ham qo'ng'iroq qilmabdilar. Aytganday, ular bilan birga ketganlarni birortasining ham manzili yo'qmikin? Qolgan yarmi viloyatli ekan. Shunga bilolmadim. Mayli, siqilma bolam. Ish qilib, tinchlik bo'lsin. Biror joyga ishga joylashib olgandan keyin ehtimol o'zi sekin qo'ng'iroq qilar. Sen siqilmagin. Ana bolalaringni ehtiyot qilgin yolg'iz sizlar. Hammasi joy-joyiga tushadi, xudo xolasa qo'ng'iroq ham qiladi. Siqilmagin, xo'pmi? Xo'p, ayi.
Eğer burar yordam gereği bulsa, mabodo puldan kıynalıp kalsan tortunmagin, hop mu? Men hammasini özüm yetkizib berib turaman, hop mu? Hop, ayı. Sıkılmagin bolam. Oy, Xudoyim, ishqilib tinchlik bo'lsin. Alo. Assalomu alaykum. Robiyaxon Husnuddinovaga tushdingmi? Ha, ha, menman. Sizni Tashqi migratsiya agentligidan bezovta qilyapmiz. Voy, tinchlikmi? İdoramizga kelishingizni so'raymiz. Xo'p. Xo'p, hozir yetib boramiz. Alo, assalomu alaykum. Oyjon, yaxshimisiz? İltimos, tezroq kelib turing. Menga migratsiya agentligidan qo'ng'iroq qilishdi. Hozir boraylik. Bilmasam, borsak bilamiz-da, oyi. Bo'pti, xo'p. Hozir yetib boraman. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Robiya, Sohib Husnuddinovning ayoli siz bo'lasizmi? Ha, menman. Xotir olmang. Firibgarlar o'ta xavfli aylama yo'llar bilan Meksika, Amerikaga chegaradosh hududga olib borib, muhojirlarni tashlab ketishgan. U yerda katta janjal kelib chiqqan. Eringiz yaralangan. Voy shurim. Uni amallab chegaradan olib o'tishgan va o'sha yerda qoldirishgan. Zaharli chayon chaqishi oqibatida u hushini yo'qotgan. Lekin zahar oyog'ini tizza qismigacha egallab olgan. O'rtog'ini yordami bilan gospitalga joylashtirishgan va oyog'ini kesishga majbur bo'lishgan. Elchixonaga xabar qilishgandan so'ng 15 nafar yurtdoshimizni ortga qaytirishga muvaffaq bo'lishgan. Lekin 10 tasining taqdiri noma'lum. Sohib Husniddinovni kasalxonaga jo'natamiz. O'zga kelgandan so'ng uyga ketishi mumkin. Xudoga shukr. Ha, qo'shnilar ham er-xotin ketishgan ekan-a? Ha, ha, ketishgan. Ular ham shu yerda. Lozim topsanglar kirib ko'rishinglar mumkin. Objon, shunda kirib chiqing. Bo'lmasa kirib ko'rib chiq bo'lmoqqa. Bora. Sharmanda bo'ldim. Erim bilan farzandlarimni ko'ziga qanday qarayman? Siz hamma aytgan gaplaringiz rost ekan. Chegaradagi ablahlar ayollarga zo'ravonlik qilib, xo'rlab tahqirlashar ekan. Kullarni ko'rgandan ko'ra o'lganim yaxshi. O'z yurtimga qadriga yetmay shuncha balolarga giriftor bo'ldi. Uyimga qaytib bora olmayman. Qarindoshlarim ko'ziga qanday qarayman, Robiyaxon? Erimni ko'z o'ngida meni zo'rlashdi. Endi erim men bilan yashashdan ham nomus qilsalar kerak. Joyimiz ham yo'q. Hammasini sotganmiz. Sotib ketganmiz. Qanday yaqinlarimni ko'ziga qarayman.
nima qilay Robiyaxon? Akbar, shu dedim. Hozir hammangizni psixolog yordam markazi va kasalxonaga olib boramiz. Sizlar O'zbekistonda o'z vataningizdasiz. Bu yerda hech kim sizlarni yolg'izlatib qo'ymaydi. Bardam bo'linglar. Qani ketdik. Hoş, kim qanday xulosa chiqardi? O'ylash uchun mavzu bo'la oldimi? Juda soz. Fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz, azizlar. Xayr, salomat bo'ling.